Assalamu alaykum, kanalımıza hazır olup tamoşabilirler. Azizler, 6. May 2024 yıl bugün. Azizler, gitti o ikramaga 300'li konağımızda plastik patalar bile paramı görsük ütemiz. Anca yıl bugün mekma konağımız. Mekma konağ bile abi. Paramı plastikten kılamız. Arzon var ya. Görsük ütemiz. Divorlar patkiraz ki abi bile. Arzon var ya. Süregen kökünağımız için bu. İmkoniyatga qarab bo'ladi azizlar, ko'rsatib o'tamiz qancha xarajat ketdi, o'sha juda ham chiroyli bir go'zal qilib beramiz ana shu xonani. Kuzatib boringlar. Devorlar suvoq bo'lgan. Devorlarga rotman qilib, shpaklovka, patkraska abo qilib. Mana shu xonaga patkluch qancha ketdi, hammasini oxirigacha ko'rsangizlar, videoni keyingi videoroliklarda ko'rsatib boramiz. Qanchaga reka olindi, plastik olindi. Mana shu mana. Mana shu holatida. Hozir karobkada kak suvoq bo'lgan mana. Lo'sh suvoq bo'lgan. Ustidan rotma qilamiz. Rotma qancha olindi? Ustidan haq qancha bo'lyapti? Hammasini mana 7-23-30lik xonamizni patkulich ko'rsatib o'tamiz. Kuzatib boringlar. 1 qism, 2, 3 qism, 4 qismga bo'lib-bo'lib video qilamiz. Hozirgi qiladigan ishimiz plastik patalar qilib devorlarni gruntovka qilamiz. Shu mayda shuyda ham mana detallar sotib olingan, qancha ketdi hammasini aytamiz. Parovoylar o'tdi. Montajlar bo'lgan 5 metr qilindi, 7 metrga bir joyga 5 metrlik profil qilindi, qizdiradi xonamizni. Va o'sha rekasi plastigi qancha olindi, ustaq qancha bo'lyapti hozir 2024 yil, hammasini aytib o'tamiz. Atkoslar olinadi, kakpalojni hammasini ko'rsatamiz. Elektrik sifati yana qayta qilinadi hozir, o'sha qo'shimcha qo'yiladi yana. Batafsil ko'rsatib boramiz. Kuzatib boringlar azizlar. Materiallarimiz kelgan, plastik kelgan, rekalari, samarizmi, hammasi olganmiz. Kuzatib boring, ko'rsatib o'tamiz.